Ish. Jannatni eshigini ushlaymiz-u, ruchkasini inshaalloh. Halqami, ruchkami ushlaganimiz ish o'shanda tugaydi akalar. Siz bilan mandan zo'ri ham tugatalmagan ishni. Tugamaydi bu. O'lsak ham tugamaydi. Наоборот, ishni haqiqiysi o'lgandan keyin boshlanadi. Hatto hayotga javob berish kerak, qilgan ishlarga javob berish kerak, bu problema ag'in. Ish gap qisqasi, jannat eshigi ushalganda endi ish tugaydi. Nima demoqchiman? Ish tugamaydi akalar. Unga boring, to'y, futbol, oshnalar bilan o'tirish, ish, falonim bor, pukinim bor. Ish. Jannat eshigini ushlaymiz-u, ruchkasini inshaalloh. Halqami, ruchkami ushlaganimiz ish o'shanda tugaydi akalar. Siz bilan mandan zo'ri ham tugatalmagan ishni. Tugamaydi bu. O'lsak ham tugamaydi. Наоборот, ishni haqiqiysi o'lgandan keyin boshlanadi. Hatto hayotga javob berish kerak, qilgan ishlarga javob berish kerak, bu problema ag'in. Ish gap qisqasi, jannat eshigi ushalganda endi ish tugaydi. Nima demoqchiman?